Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. E'tiboringizga xastaliklardan himoya qiluvchi 10 mahsulotni taqdim etamiz. Demak, bir sarimsoq piyoz. Immun tizimini mustahkamlab, viruslarga qarshi kurashuvchanlik qobiliyatini oshiradi. Shamollashdan davolanish va profilaktika davrida kuniga bir bo'lak sarimsoq piyozni iste'mol qilish tavsiya etiladi. Stomatit bo'lganda sarimsoq piyozni chaynab yeyish foyda beradi. 2. Qizil bulg'or qalampiri. Uning tarkibidagi C vitamini har qaysi sitrus mevanikiga qaraganda ko'proq bo'ladi. Shuning uchun ham immunitetga ijobiy ta'sir ko'rsatadi. 3. Brokkoli. A, C hamda E vitaminlariga boy mahsulot. Teri va ko'z xastaliklariga qarshi mazali vosita. 4. Namatak. C vitaminining asosiy manbai sanalgani bois, turli yallig'lanish va infeksion kasalliklarni davolash vaqtida bu mevani damlab ichish yaxshi foyda beradi. 5. Klyukva. A, V, C hamda K vitaminlarining haqiqiy ma'nodagi koni. Ta'mi nordon bo'lsa-da, undan sharbat qilib ichilsa, tomoq, burun va quloqdagi og'riqlarni tezda bartaraf etadi. 6. Asal. Terlatish xususiyatiga ega bo'lgani tufayli organizmning kurashuvchanlik qobiliyatini kuchaytiradi. 7. Sabzi. Bu sabzavotning tarkibida A vitamini bisyor. Taomnomada bu mahsulotning ko'pligi oqibatida organizm shamollash va infeksion kasalliklarga bo'yin egmaydi. 8. Yogurt va qatiq. Organizmning mikroflorasini yaxshilaydi. Ovqat hazm bo'lish jarayoniga ijobiy ta'sir ko'rsatadi. 9. Suv. Moddalar almashinuvini tezlashtiradi. Organizmning turli xastaliklarga nisbatan kurashuvchanlik qobiliyatini oshiradi. 10. Baliq va dengiz mahsulotlari. Tarkibida rux moddasi bisyor. Bu esa shamollashning ilk alomatlarini bartaraf etishga ko'mak beradi. Hozircha shular. Kanalimizni kuzating va doimo sog'-salomat bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.